Olam bor, salom aleykum. Qadrli YouTube kuzatuvchilar, sizlarga bugun o'zimizni taniqli Qashqadaryo Qamashi qovun bozoriga keldik. Qovun narxlari qancha, tarvuz narxlari qancha? Bir boshda bir shag'it qilaman. O'zimiz mana eng yaxshi qovunlar sanalar. Tarvuz qancha edi aka? Hali 2 15 ming, 10 ming sen tanlab olasiz. 2 tasi 15 ming, ha? Ha, 2 tasi. To'g'ri 10 ming. Xo'p, taniganlar bo'lsa, aka bemalol kelyapsiz, mana bir boshdan. Bilasiz? Assalomu alaykum. Qolgan yaxshimiz. Qovunlar qancha bo'lyapti? Katta kishiga misol. Bu nomi nima edi bular? Aeroport. Aeroport? Faqat polni shu o'zi bor-a, boshqa yo'q bo'lachi. Obnovat bu. Bu qancha? Bular 5 ming, 10 ming, 15 ming. 2 ta 15 ming bu? 10 ming, 15 ming, 20 ming. 10 ming, 15 ming, 20 ming-a? Tarvuzlar qancha bo'lyapti? 10 ming, 15 ming. Taniganlar bo'lsa, aytaramiz. Xo'p, nima deymiz tomoshabinlarga? Qo'l ko'tarib qo'yasiz? Xo'p, taniganlar bo'lsa, mana. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Rahmat. Qovunlar qancha edi bu? 15 ming. Bu nima qovun bu nomi? Metrovka. Metrovka? Ha. Xo'p, akamiz ham olyapti. Kech bo'lish qovunlar 20. Bular qancha bo'lyapti aka? 15 ming. 15 ming so'm-a? Hurmatli tomoshabinlar, bizlar Qashqadaryo Qamay qovun bozoridamiz. Eng taniqli ko'zga ko'rinib kelayotgan bozor. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Qovun nomi nima edi buni? Amir qovun. Amir qovun. Narx qancha edi? 15-20. 15-20. Bularchi? Bular 20-15. Ha, bular 2-25 10 ming. 25 15 10 ming. 2 15 10 ming bittasi. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, taniganlar bo'lsa, bitta like qo'yasiz. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, sizlarga qovun narxlarini, tarvuz narxlarini tanishtirib berib qo'yibman. Bemalol kelyapsiz, kimda-kim. Xo'p, biladiganlar bo'lsa, g'ishi tomon ketadi va qarshi o'zimiz tomon ketadigan qarshi tomon. O'zimiz Qamashi, Chiroqchi shu tomonga qarab ketdi. Sharsabiz, biladigan katta trassa yo'limiz. Hamma yo'ldan tushguncha baribir uyga 2ta, 3ta, 2ta, 3ta uyga olib ketadi hamma. Ayni qovunlar qancha edi aka? Qovunlar 10dan 30 gacha bo'ladi. 10dan 30 minggacha bir donasi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tarvuzlar qancha edi? Tarvuzlar 10 ming 15 ming. 10 ming 15 ming, ha? Eng arzon bozor Qamay bozori. Qamay bozori. Nima deymiz tomoshabinlarga? Tomoshabinlarga, Rossiyada nimalarga, vatandoshlarga hammasi alayna salom. Oilangiz bormi Rossiyada? Yo'q, oilam yo'q. Kimsizmi? Ko'proq salom qilmaydi. 100 ta endikdi. Demoqlar, assalomu alaykum. O'sha zo'rmiz? Yaxshimi? Tarvuzlar qancha bo'lyapti? 10 ming 15 ming, ha? Hammasi. Katta kichikligi tanlab olamizmi yo berasizmi bir boshdan? 15 ming. Zo'r 15 ming so'm-a? Qovunlar qancha bo'lyapti? Qovunlar 15, 2 15. 15 ming. Akamiz taniganlar bo'lsa. Rahmat. Hurmatli tomoshabinlar, bunda keyincha videolarni qo'shib ketyapman. Xo'p, yaqinda mana shu arkamiz ham bo'ldi. Qamay 3-4. Yaqinda bo'lgan narsa, mana o'zimizni musoqda yurgan akalar 3-4 akalar qilgan. Qamay 3-4 qishlog'i. Assalomu alaykum, do'stlar. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sog'lom, yaxshi, o'zingiz yaxshimi? Qaysi sizniki? Biz olgan keldik deng. Tomosha. Ha, tomoshaga. Omad. Rahmat, o'g'il. Qancha bo'lyapti o'g'ilar bular? Narxlari? Assalomu alaykum. Narxlari. Assalomu alaykum. Hamma eng arzon narxda bor. Katta qovunlar 15 sotyapti. Bular 10 ming. 5 mingga ham qovun bor. 5 mingga ham? 5 mingga ham. Taniganlar bo'lsa. 10 ming tarvuzlar bor mana diqqat. Hamma qamay qovunlar kelaversin. O'g'irlab boshlayapti-ku. Mana diqqat. Mana diqqat poliyasini haqiqat pishiryapti. Ha, rahmat. Assalomu alaykum. Agar yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Qancha bo'lyapti qovun? 10 ming ana tanlagan Lubay. Bu nomi nima edi buni? Aeroport. Aeroport. Bu qancha? 15 ming dan tanlab olaveraman. 15 ming. Mana taniganlar bo'lsa akalarimiz. Bitta qo'l ko'tarib qo'ying qani. Hurmatli tomoshabinlar, mana qo'lda kelgancha kattasi intral yo'limiz.
kimda kim qarshi shu tomonga chiqib ketadi g'ishli akalarimiz. Bu yoqqa o'zimiz chiroq shu tomon ketar ekan yo'limiz katta sentral yo'l. Hammaga omad tilaymiz. Yo'qsa bittadan like bosishni unutmang. Qachon Qovun bozori. Qamang, ha? Nima deymiz musofir taklar aka? Yo'limga emas qovat. Sasalab chiqirsin. Tomoshabinlarga tip-tip to'xtab olib keting deng. Qamang o'zini ko'rma. Qamang o'ziniki mana shu yerimizda akalarimiz hammasi qamaydi. Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisiz? Tamam. Tarzda qancha bo'lyapti? Tarzda 5000. 5000, ha? Qachon qamay? Qovun bozordamiz. Hammaga omad tilaymiz. Salomat bo'ling. Bemalol musofir yurgan akalarimiz bemalolga qarab turishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlashingizni tilayman. Hammaga omad. Like-larni g'ulat boshlab qo'yamiz. Salomat bo'ling. Shoidlar.